Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bugun shunaqa sineli probelkadan chiroyli qo'ng'iroq gul yasashni o'rganamiz. Man buni darsligini lekin Telegram kanalida joylaganman, lekin Instagram profilimda esa shunaqa chiroyli yasagan gulimizni просто ko'rsatamiz. Darsligi to'liq bunda joylanmagan. O'sha uchun kimga shuni darsligi kerak bo'lsa, bemalol kommentariyaga plyus yoki darslik deb yozsin, man unga ссылка tashlab beraman. Uyda o'tirasiz, lekin daromad qilishni bilmaysizmi? Bu video aynan sizlar uchun. Uyda o'tiradigan ayollarimiz uchun judayam hamyonbop, arzon narxda, arg'on debman, uzr, arzon narxda narsasini olib, keyin bemalol o'zingiz chiroyli buket gullar yasab sotsangiz ham bo'ladi. Hozirda trend bo'ladigan gullarimiz. Ulgurib qoling. Ko'pchilik buni darsligini pulga sotyapti, lekin man sizlar uchun tekinga o'rgatyapman.